Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, aziz tele tomoshabinlar. Yana xonadoningiz mehmoni Sirojiddin Po'latov hamda ziyorat ko'rsatuvi. Ziyorat ko'rsatuvi doirasida Samarqandning turli nuqtalarida bo'lib, madrasa, maqbara, qolaversa, turli majmualar haqida siz azizlarga ma'lumot berib boryapmiz. Navbatdagi manzilimiz Samarqand shahrining qoq markazida joylashgan Ruhobod maqbarasi bo'ladi. Bu yerga biz keldik ijodiy jamoamiz bilan birgalikda. Ruhobod majmuasining yonida Ruhobod masjidi joylashgan. Ana undan to'g'ri tomonda esa Temuriylar maqbarasi bor. Biz bugun ijodiy jamoamiz bilan birgalikda ushbu majmua haqida sizlarga batafsil ma'lumot berishga harakat qilamiz. Ma'lumot sifatida aytib ketishim mumkin, ko'rsatuv yuzasidan fikr-mulohazalaringiz qolaversa, o'zingiz borgan ziyoratgohlar bo'lsa tasvirga olib bizning manzilimizga jo'natishingiz mumkin bo'ladi. Biz kuni kecha ushbu majmua rahbariyati bilan bog'lanib, bizga ma'lumot berishlarini so'raganmiz. Bugun bizni bu yerda to'lqin domla turibdilar, o'zimizni va sizni qiziqtirgan savollarga birgalikda javob olamiz. Madaniyat ma'rifat telekanali ziyorat ko'rsatuvidan keldik. Samarqand viloyatidagi safarimiz davom etyapti. Bugun aynan Ruhobod o'sha majmuasi haqidagi savollar bilan sizga yuzlanmoqchimiz. Sizlar kelishlaringiz bilan Alloh taolo kuzning tarovatini berib bütün bir çiroyli manzaralar, yana bir nurlar taralib, mana bariklar tökülüp, yana maqbaramiz, majmuamizga boshqacha bir çiroy bo'lib turibdi. Xush kelibsizlar. Avvalo mana shu kirishdan boshlaylik, mana shu darvozadan. Chunki bu darvozamiz shu dastlab qurilgan madrasaning darvozasi bo'ladi. Bu o'sha qayta ta'mirlanmagan, asl holatda saqlangan darvoza hisoblanadi. Shuning uchun bugun avvalo ichkariga kirib, xudo xohlasa mana bu narsalarni ko'rib, suhbatimizni davom ettirsak. Ha, ketgunda kiramiz ichkariga. Bu majmuaning madrasa qismi hisoblanadi. Bu madrasa qismi va maqbara va masjiddan iborat bo'lgan majmua. Madrasa va maqbara Hazrati Amir Temur tomonidan qurilganligi uchun bu joyni Ruhu Obod deb nomlagan. Aynan nima uchun Ruhu Obod deb nomlangan? Biz tarixdan o'qiganimizda adashmayotgan bo'lsam, shaxsining nomiga qurilgan avvalo. Albatta, birinchi mana shu Burhoniddin Soqorchi rahmatullohi alayh mana shu joyga dafn qilinganligi uchun Burhoniddin Soqorchi rahmatullohi alayhi maqbarasi deb atalgan. Keyinchalik esa bu Ruhobod deb nomlangan. Ruhobod so'zini agarda qaraydigan bo'lsak, ko'p ruhi shod degan so'zlar ishlatiladi-yu, lekin Ruhobod degan so'z ishlatilmaydi. Bu so'zni Amir Temur hazratlariga, shaxslariga bog'liq. Sababi Amir Temur hazratlari aytishlaricha Muhammad Sultan valiahd dunyodan o'tgandan keyin shu kishiga hozir shu Temuriylar maqbarasini qurdirishlik uchun amr bergan. Shunda u kishini Amir Temur maqbarasini qurishlik uchun me'morlar o'zining loyihalarini taklif qilgan ekan. Shu loyihalar bo'yicha qurilishlikka amr berganidan keyin Amir Temur hazratlari tushlarida Burhoniddin Soqorchi rahmatullohi alayhini ko'rgan ekanlar. Shuning uchun ham Amir Temur hazratlari bu kishini ma'naviy pir deb o'zlariga qabul qilgan. Shunda Burhoniddin Soqorchi rahmatullohi alayhini surishtirib, bu maqbara u vaqtda maqbara bo'lmagan, odam bo'yi qaytari bir o'ralib qo'yilgan joy bo'lgan. Shu joyga maqbaraga endi maqbara qurishligini Amir Temur hazratlariga ustozlari aytgan ekanlarki, u pir ustozlar bekarga insonni tushiga kirmaydi. Shuning uchun birinchi u kishini ruhini shod qilib bu maqbarani barpo qiling. Keyin esa bu Temuriylarga atalgan, shu Muhammad Sultonga atalgan maqbarani qurasiz degan taklifni aytgan ekanlar. Shundan keyin Amir Temur hazratlari mana shu maqbarani qurishlikka farmon bergan va maqbara barpo bo'lganidan keyin uning atrofida madrasa va masjid qurishlikka ham farmon bergan ekanlar. Biz ma'lumotlardan qaraganimizda bu maqbaraning yonida katta bog' ham bo'lgan va bog'dan katta moliyaviy mablag' topilgan deyiladi.
U bog' hozirda bormi? U bog' haqida qanchalik ma'lumot qolgan? Aslında bu mana shu yo'lni Amir Temur hazratlari Shohrohon ya shohlar yo'li deb nomlagan. Sababi Burhoniddin Sog'orchi rahmatullohi alayhining ustozlari Nuriddin Basr bo'lganlar. Mana u kishining to'g'risida shu maqbara barpo bo'lgan. Keyin esa bu maqbara, undan keyin esa o'zlarida shu qurilgan Muhammad Sultonga atalgan maqbara qurilgan. Unga ham birinchi ustozlari hammamizga ma'lumki, Temur hazratlari o'zining ustozlarini oyoq ishlarida yotibdi. Bu shu uchta oliy pirni oyoq uchlarida yotganligi uchun shu yo'lni Shohrohon deb ataladi. Endi mana shu joyda katta buning chatog'i katta bog' bo'lgan. Mana shu bog' bular mana shu joyni moliyaviy jihatdan ta'minlab turgan. Bu bog' keyinchalik esa buzilib ketgan, keyinchalik qolib ketgan. Alhamdulillah maqbara o'zining asl holatida qanday barpo qilingan bo'lsa shunday holatda saqlanib qolgan. Demak, bog'dan hozir hech qanaqa qoldiq qolmagan. Keyin yo'q, hozir o'sha bog'ning o'rnidan hozirgi zamon holati, ya'ni yangi barpo qilingan, sayr qilishlik uchun, ziyoratlar dam olishlik uchun mana shu yangi bog' barpo qilib qo'yilgan. Bu maqbarada Burhoniddin Sog'orchi rahmatullohi alayhining o'ziga xos bo'lgan qabr. Aytishlaricha bu kishi Xitoyga borgan vaqtida shu Xitoyda hattoki Xitoyning bir hurmatli bir insoni bo'lgan deyiladi. Shu kishining qizlari Xanifaga uylanganda shu Xanifa onamiz va u kishiga 10 ta farzandlari, ya'ni 12 ta qabr birda joylashgan. Bu qoldiqdagi madrasa, bu madrasaning qoldiqlari bu yerda asosan domlalarning hujralari bo'lgan. Bu yerda esa talabalarning hujralari bo'lgan. Domla maylimi maqbaraga kirib Qur'on tilovat qilsak? Marhamat. Maqbaraga kirishimizdan avval 12 ta qabr borligi haqida aytdingiz-ku, mana shu yerda 12 ta qabr toshlari bor. Bu yerlarda qaysilarda kimlar yotibdi? Mana bu birinchi bizning oldimizda turgan kishi Hazrat Umar roziyallohu anhu ning 12-chi avlodiga borib taqaladigan Burhoniddin Sog'orchi rahmatullohi alayhining qabrlari bo'ladi. Bu kishidan teparoqdagisi esa u kishining jufti halollari Hanifa rahmatullohi alayhi bo'ladi. Ana endi ikkita tosh qo'yilgan maqbara bu o'g'illariga tegishli va mana bu g'ishlardan qilingan hamma maqbaralar qizlariga tegishli deb aytiladi. Sababi bu oilaviy maqbara bo'lgan. Ushbu maqbaraga kirishda 3 ta eshikka ko'zimiz tushdi-da. Bu yerdagi asosiy eshik qaysi biri? Bu kelayotgan mana shu asosiy eshik to'g'ridagi eshik hisoblanadi. Lekin birinchi buni maqbaradagi kishilarni bezovta qilmaslik uchun bu eshik ham qilingan. Bu eshik asl eshik hisoblanadi. Hozir ziyorat qilinadigan eshik mana bu. Shu qibla tomoni. Shu qibla tomoniga aytiladilarki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni mo'y muboraklari qo'yilgan shu eshikning tepasiga deb shunaqa rivoyatlar bor. Shuning uchun ham bu madrasani nomini mo'y muborak ham deyishganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni shu Umar roziyallohu anhu orqali yetib kelgan bu kishiga xirqa ham bo'lgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam xirqalari shu maqbaraga qo'yilgan bo'lgan degan rivoyatlar bor. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni sochlari qo'yilgan degan rivoyatlar ham bor.
avliyalarda köplüge bular Samarkand kadim kadimden özüge tartıp duradı. Bundan taşkarı muhtaram prezidentimizin şu ziyaret turizmini rivojlantirish bo'yicha chiqargan kararları, bergan taklifleri uchun şu şu Samarkandimizga hozir bütün O'zbekistonimiz va chegaralar ochilgandan keyin esa bütün atrofimizda bo'lgan o'zimizni mamlakatlar, O'rta Osiyoda bo'lgan mamlakatlardan doimo ziyoratchilar tinimsiz kelib turadi. O'zlarini mana shu sevimli joyi deb biladi. Chunki bu joyga kelgan vaqtlarida ruhiy bir yengillikni topadi. O'zlariga bir ma'naviy oziqlar oladi. Bu madrasani shunday bir xususiyati bo'lgan ekanki, mana shu saroyda bo'lgan olimlar, saroy xizmatchilarining farzandlari o'qigan ekan bu madrasada. Keyinchalik esa mana shu madrasani faoliyati shunday qilingan ekanki, ko'r bo'lib, amon bo'lib tug'ilgan bolalarni qori qilishlik uchun bu qorixona bo'lgan ekan. Va mana shu joyda amo qorilar tayyorlangan ekan. Aytishlaricha bir bitirishlikda Qur'oni Karimni yod qilgan 83 90 ta amo qorilar shu yerda tayyorlanib chiqar ekan. Va Qur'oni Karimni bu yerda tinimsiz tilovati xatimi bo'lib turar ekan. Mana shu bir qori tugatgandan keyin ikkinchi qori albatta o'sha joydan davom etib yil davomida tinimsiz Qur'oni Karim tilovat bo'lib turgan. Demak, mana shu ko'rinib turgan hovlidagi hujralarda dars olishgan. Dars olishganlar va mana shu hujralarda Qur'oni Karimni yod qilishganlar. Asosan mana shu o'zida bir moliyaviy ahvollari og'ir bo'lgan xonadonlardan bolalarni olib kelib, mana shu Qur'oni Karimni va Islomni arkonlarini, kitoblarini ta'lim bergan ekanlar. Domla, ushbu majmuaning old tomonida Ruhobod masjidi ham joylashgan. O'sha masjidni oldiga borsak-da, u masjid haqida ham ma'lumot olsak, adashmasam, qadimiy masjidlardan biri. Xuddi shunday. Masjidimiz ham mana shu madrasa va maqbara bilan barobar yoshlari, inshaalloh, hozir masjid haqida aytib beramiz oldiga borib. Ketdik unda. Masjidni oldida ushbu minorani ko'rishimiz mumkin-da. Bu minora ham o'sha davrda qurilganmi? Albatta. Bu Samarqandda bunaqangi minorani hech qayerda uchratmaysiz. Chunki bu minora, shunaqangi o'sha g'ishlar bilan shunday qilinganki, hozir biz ko'rib turganlarimiz go'yoki bir naqshga o'xshaydi, lekin buni hammasini kufi yozuvida Suriy Fotiha yozilgan. Mana shu har bir harak nimalari Suriy Fotiha mana shu kufi yozuvida yozilgan. Minora muazzin 5 vaqt namozga azon aytganlar. Bundan tashqari o'sha vaqtida mahalla buni atrofi juda ham qadimiy mahalla bo'lgan. Shu mahalladagi kishilarni roza og'iz ochar vaqtlarini va namoz vaqtlarini hammasini bildirib o'shaga namozga odamlarni chorlab turgan. Qurgan usta ma'lummi yoki ma'lum emasmi? Yo'q, bularni qurgan ustalarni nomlari tarixlarda qolmagan. Bular asosan hattoki masjidni ham qurgan odamning nomi tarixda qolmagan, chunki bizlarda o'zimizda shunaqa bir odat bo'lganki, o'zlari qurgan bo'lsa ham nomlarini bekitishganki, Alloh yo'lida vaqf bo'lsin. Xudo yo'lida mana shu bir nomi bilan bog'lanib qolmasin deb o'zlarini nomlarini bekitishganlar. Bir riyodan saqlanganlar o'zlarini. Bu masjidimiz ham ikkinchi marta bino bo'lgan holatini ko'rib turibmiz. Hozir qadimiy holatiga o'tib rasmida ko'rsatamiz. Bu ikkinchi marta bino bo'lganligi mana 200 yildan oshgan. O'sida aslida mashina qurilishligi Hazrati Ulug'bek hazratlariga borib taqaladi. 500 yil bo'lgan asl mashinada. Bu mashinamizni oldi mana shunday to'rt qismdan iborat. Buni ma'nosi shundan iboratki, bir qismi yuqoriga ko'tarilib qo'ygan, bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ishorat qiladi va
1, 2, 3, 4 kısmı ise yamaçta turgan halifelerge işaret kıladı. Masjidga 12'de sunum koyulgan. Bu 12'de o'sha imom o'tgan imomlar işaret kıladı. Masjidga 4'te mihrab koyulgan. 4'te mihrabı bu cennetten arka degan 4'te daryoga işaret kıladı. Masjidning xonaqasi bitta. Biron bir xonaqa, bir xonalar bilan nima qilmay bir birlashmaganligi uchun Alloh taoloning tavhidiga, yakkaligiga, yagonaligiga ishorat qiladi. Har bir xonalarda 5 ta nima qo'yilgan, sutumlar qo'yilgan. Bu o'sha islomdagi 5 arkonimizdan, 5 o'sha iymon, namoz, roza, o'sha 5 arkonimizni bildiradi. Bunda vassalar qo'yilgan, vassalar, vassalarni sonun sanaydigan bo'lsak 666 ta vassa bor deyishadi. Bu Qur'oni Karimdagi shu oyatlarni soniga ishorat qilinadi. Domla, masjidni ko'tarib turgan ustunlarning ostidagi toshlarga qaraydigan bo'lsak, ular har xilda. Bunga sabab nima? Bu avvalo mana hozir biz mashina ayvon qismida turibmiz. Bu ayvon ham asl holatda o'zi holatida saqlanib qolingan, biron bir zarar yetmagan. Chunki mana qatag'on vaqtlarida butun imoratlar ham qatag'on bo'lgandek, bu masjidni ham islom yo'liga emas, boshqa bir yo'llarga xizmat qilgan. Bu joyni madaniyat uyi qilib qo'yganlar. Keyin madaniyat uyi bo'lgach, kutubxona qilib qo'yganlar. Mana shuning uchun masjidni mana bu umuman o'zgarishlik saqlangan. Endi bu sutunlar aslida chinor daraxtidan osibtigacha hammasi daraxtni yoqdan bo'lgan. Keyin ta'mirlanib, yillar o'tishi bilan osti qismi chiriganligi uchun sutunlarning ostiga o'sha toshlarni qo'yishgan, yangi ta'mirlangan vaqtlarda, shuning 200 yil bo'lgan. Sabab chunki bir xil o'z aslida bu bo'lmaganligi uchun hamma joydan buzilgan, boshqa joydan, masjidlardan olib kelingan bo'lgan. Bu nimalar, toshlar. Boshqa joylarga masjidlar buzilgan masjidlardan olib kelib, o'sha joyga chirigan qismi olib tashlanib, haqiqiy osti o'zini nimasini qoldirib ketdi. Bu ustunlar asl ustunlarmi yoki bu ustunlar ham yillar o'tib almashganmi? Yo'q, ustunlarga hech qanday o'zgarish kiritilmagan, yangisi qo'yilmagan, o'zini qanday bo'lsa shundaylikcha saqlanib qolgan. Yana necha yillar yoki asr davomida bu daraxtlar mana shu holda o'zini saqlab turishi mumkin? Endi bu ustunlarni bizning ota-bobolarimiz o'zlarining uslublarida juda ham pishitgan. Buni ustun qilishlikdan oldin juda ham ko'p havuzlarga solib, buni o'sha havuzlarga suvlarga to'ydirgan. Yorilmasligi uchun buni aftobda quritgan, yana suvlarga to'ydirgan. Shuning uchun bu asrlar davomida agarda biron bir quritishmasa yo boshqa qilmasa, ehtiyot bo'linsa, asrlar davomida turadigan qilib buni pishitilgan holatda. Masjidning xonaqo qismiga kirib turibmiz. Bu xonaqo qismi o'sha shar'iy jihatdan 12 ga 12 qilib qilingan. Chunki katta masjidlar 12 gazdan ortiqroq bo'lgan masjidlarni katta masjidlar deb shar'iy jihatdan shunday qilingan. Masjidda mana 4 ta sutun qo'yilgan. Buni aytishadilarki, shu islomdagi bizning ahli sunna val jamoatni 4 ta mazhabga, shuning uchun ham shu masjid ichiga 4 ta sutun qo'yilgan deb aytishadi. Tepalarda yozuvlar ham ko'rinadi. Bu tepalarda yo musib Abbobul Rahma, ey Alloh taologa Parvardigori olamni shu rahmat eshiklaringni bizga ochgin degan yozuvlar bilan mana tepa qismlarini shunday bir bezagan, mehrob qurilgan. Mehrobimizning tepasiga shunaqa hal jaza ul ihsani illa al ihsan, ya'ni Rahmon surasidagi oyi kerima yozib qo'yilgan. Ya'ni har yaxshilikning mukofoti faqat yaxshilikdir. Mana shu
oyi kerimani xuddi tojiga o'xshatib. Demak, islomiy kishining asosiy shiori yaxshilik bo'lish kerak. Shuning uchun imom ham, qavm ham o'sha boshiga xuddi bir tojday qilib, yaxshilikning mukofoti faqat yaxshilikdir degan ma'noni mana shu so'zlar yozib qo'yilgan. Mehrobga o'xshagan kitob javonlari ilgaridan ham o'sha kitob javonlari bo'lgan talabalari kelib, ham namozini o'qishgan, ham jumasini o'qishgan va mana shu joyga qo'yilgan kitoblardan foydalanishib o'sha kitob javon oldiga kitob javon qilib qo'yilgan. Demak, bu javonlar, ya'ni tokchalarda ham o'zgartirish kiritilmagan. Bu shunday asl qanday bo'lsa, shundayligicha bo'lgan hisoblangan. Domla, kirishda eshiklarga ko'zimiz tushdi-da, ma'lumotlarga qaraganda ushbu masjidning 8 ta eshigi bo'lgan ekan, lekin hozir uncha chiqmaydi. Ha, qaytadan barpo qilingandan keyin bu tomondagi mashinaning narigi tomondagi eshiklari yopib yuborilgan. Aslida 8 ta eshigi bor. Kelayotganda 2 ta va 2 yonboshdan 3 tadan 6 ta eshigi bo'lgan. Ya'ni hammasi bo'lib 8 ta. Aytadilarki, o'sha 8 ta eshigi jannatning 8 eshigiga dalolat qiladi deb aytishadilar. Demak, hozirgi kunda bu masjidning 3 ta eshigi yopilgan. 3 ta eshigi yopilib qolgan. Chunki narigi tomonda ham hozir ko'rganimizdek ayvon bo'lgan. Hozir o'sha suratda ko'rsak, inshaalloh bunga ishonchimiz komil. Ha, ha, aytgandek suhbatimiz boshida ushbu masjidning tarixiy surati haqida ham ma'lumot beraman degandingiz. Hozir shuni ko'rsak bor bunda. Marhamat, keling. Domla, suhbatimiz davomida mana shu suratni aytgan edingiz. Bu suratimizni o'sha madaniy meroslarni himoya qilishlik boshqarmasida arxivida saqlanadigan bu surat. Bu surat shu o'zimizda mana shu Ruhobodni qadimiy ko'rinishi. Buni Amir Temur maqbarasini ko'rgan bo'lsak, o'sha Amir Temur maqbarasining darvoza qismining ustiga chiqib olingan surat. Bu ko'rib turibmizki, Ruhobod maqbarasi qadimda mana shunday holatda bo'lgan. Mana shunday cho'pkori uylar va asosan eng bir qiziqli hujjatli tomoni mana bu joyda juda katta baland qal'a, qal'aning ichida bo'lgan. Qal'a qori nimalarni ko'ryapsiz? Juda katta baland devor bilan o'ralgan bo'lgan va Ruhobod madrasasini va Ruhobod maqbarasi va asosan masjidni ko'ryapmizki, masjidni mana o'ng tomonda ham, chap tomonda ham ayvon borligi va mana shu eshiklari hozir aytganimiz yopilib ketdi dedik. Mana eshiklar haqiqatdan ham mavjud ekanligi mana suratdan ko'rinib turibdi. Qara, suhbatimiz davomida aytganingizda Ruhobodni oldida mahallalar joylashgan deb. Ayni mahallalar mana shu yerlarda ham tushgan ekan. Mana shu mahallalarda o'zimizni bobolarimiz mana shu joyda o'rnib o'sgan kishilar yashagan. Hozirgi kunda ham shularning avlodlari shu mahallalarimizda istiqomat qilib kelyapti. Hazrat Amir Temur hazratlarining 660 yilligi bo'lganidan keyin bu mahallalar ko'chirilgan. Ular bu joylar obod qilinib, o'sha bog'lar tiklangan va maydonlar obodlashtirilgan. Inshaalloh bugungi kelayotgan ziyoratchilarimiz kelib, shu yerda ruhiy bir oziq olib ketishyaptilar. Domla, sizga bugungi ma'lumotlar uchun, suhbat uchun rahmat. Havo harorati ancha sovuq bo'lishiga qaramasdan vaqtingizni ajratib javob berdingiz. Albatta, bu yerga o'sha bizni tomosha qilib turgan teletomoshabinlar kelib, ruhiy yengillik olib ketadi degan umiddamiz. Rahmat.